Diqqat aholiga shoshilinch xabar. O'zbekistonda mol go'shtining narxi 37 ming so'mdan sotilgani haqida ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Qozog'iston 2025-yil uchun bojxona statistikasini e'lon qildi. Unda 1 kilogramm go'sht O'zbekistonga o'rtacha $3 atrofida sotilgani keltirilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Qozog'iston go'shtni O'zbekistonga 37 ming so'mdan sotgani aytilmoqda. Qozog'iston savdo integratsiya vaziri mazkur ma'lumotlarga izoh berdi. Bunday raqamlar shubhali deb atagan. U narxlar o'rtasidagi tafovutga to'xtalar ekan, bu raqamlar texnik xatolik oqibati bo'lishi mumkinligini bildirgan, deyiladi ma'lumotda.